Rustaveli ko'chasida avtobuslar uchun alohida ajratilgan yashil yo'lak tashkil qilindi. Ushbu ko'chamizning uzunligi jami 7 kilometrdan iborat bo'lib, avtobuslar uchun ajratilgan alohida yo'l bo'lagining uzunligi 5 kilometr maydonni qoplab oladi hamda ushbu rekonstruksiya doirasida umumiy hisobda 500 ga yaqin yo'l bo'yi avtomobil to'xtash joylari, 21 ta piyodalar va velosipedlar o'tish joylari hamda 11 ta bekat majmualari tashkil qilindi. Hozirda mazkur ko'cha bo'ylab to'liqligicha harakatlanadigan 3 ta avtobus yo'nalishi, ya'ni 38, 57 hamda 58 sonli avtobus yo'nalishlari mazkur yashil yo'lak bo'ylab harakati tashkil etildi. Улица обновилась, наша что-то Руставели. Сделали проезд автобуса по центру, загорожено. Другие машины не будут мешать проезду автобуса. Но это намного ускорит движение автобусов. Пробок не будет. На работу, кто едет утром, там это уже попроще будет, быстрее. Легче будет добираться. Кроме автобусов ничто не будет ездить по этой дороге, уже это намного ускорит движение и нам, как пассажирам, улучшит перемещение по городу. Yaxshi yuryapti. Yo'llarimiz yaxshi, chiroyli. Rahmat kattakon. Birinchi marta chiqishim, lekin endi bu yangi yo'lda tez keldi. O'qishga borib kelishimga 1 soat ketardi. Bugun 30 minutlardami 40 minutlarda yetib oldim o'sha. Tez keldi ancha. Har doimgidan tez keldi-da. Bize anchadan bir orzu qilardik, yaxshi bo'ldi. Saturlar yo'q, bemalol vaqtiga borib biza odamlar ham chiqib tushishga ham bemalol vaqt o'ziga yeta olamizmi yo'qmi deb quvish u yo'qlar yo'qda. Bemalol to'xtab o'z vaqtiga yetib boramiz. Yaxshi, yo'llar zo'r. Yo'llar zator bo'lgandan keyin yarim soatda ham qolib ketadi. Chiqolmas edi patokdan. Hozir mana odamlar ham xursand. Ertalab ham duo qilib tushib ketishdi. Bo'larkani yursa, yo'llarimiz yaxshi bo'ldi, avtobuslarimiz yangi. Odamlarga biz endi yaxshi xizmat ko'rsatsak bo'ldi-da. Bizani yo'lovchilarimiz 50-marshrut yo'lovchilari tirbandliklarda qolib ketsa, ostanovkalarda ko'p qolib ketishardi. 15 minut, 20 minutlab qolib ketishardi. Biz yetib kela olmasdik. Hozir mana endi avtobusning polosida faqat avtobusni o'zi yurgani uchun bizda hozir unaqa tirbandlikda yo'q. Endi har doim o'zini vaqtlarida yetib kelishga harakat qilamiz. Toshkentda, butun shaharda hamma joyda shunaqa avtobusning polosalar agar barpo etilsa, bundan ham juda ham ko'p xursand bo'lardik. Hamma avtobuslarga yaxshi bo'lardi. Mazkur ko'cha bo'ylab umumiy hisobda 22 ta avtobus yo'nalishi harakatlanishi belgilangan bo'lib, hozirda birinchi bosqichda 3 ta avtobus yo'nalishimiz harakatlanishi joriy etildi hamda bosqichma-bosqich qolgan avtobus yo'nalishlarimiz ham harakati tashkil etiladi. Ikkinchi bosqich doirasida Yangi Sergeli, Shahrisabz hamda Amir Temur ko'chalarida ham rekonstruksiya ishlari amalga oshirish rejalashtirilgan. o'zim sho'pirman, pensionerman. Ben mashina haydayman. Hozir bunaqa situatsiyada mashina haydamayman deb avtobusga o'tirib sekin boradigan joylarga borib yuraman. Hozir misol uchun menga qulaylik avtobus qulay. Это из-за того, что одна из самых загруженных улиц сейчас вроде стало на автобусах попроще передвигаться. Загруженные улицы, где постоянно много студентов или машин, особенно по утрам и вечером я думаю, что нужно построить еще такие линии. Да. Эти линии, потому что эффективнее для автобусов. Mazkur yo'l bo'lagi bo'ylab avtobuslar harakatlanganda ularning ekspluatatsion tezligi o'rtacha 14% ga oshishi hamda mazkur qismdagi harakatlanayotgan avtobus yo'nalishlarida harakatlanish vaqti esa 7 daqiqagacha qisqarishi hamda boshqa avtotransport vositalaridan chiqadigan zararli
gazlar miqdori esa 12-3% ga qisqarishi rejalashtirilgan. Mazkur loyihadan ko'zlangan asosiy maqsad bu jamoat transportiga ustuvorlik berish hamda avtotransport vositalarida kuzatilayotgan tirbandliklarni kamaytirish hamda yo'lovchilarga sifatli va xavfsiz jamoat transporti xizmatlarini ko'rsatishdan iboratdir.